أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Muhterem Ehl-i İslam, Ehl-i İman, Aziz-i Mumin Müslümanlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu, hoş geldiler. Allah'a hamd olsun, yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Sizge, bizge nasip oluyetken Ramazan'ın ilk cümleleri, bütün alemdeki müminlerge hayırlik, berekatlik olsun. Muhterem Aziz'ler, Allah'ı Tebarek ve Teala sizge bizge, Bundoq ulug' kunlarni berib, bundoq tinch holatlarni nasib etib, havolarni ko'ring. Bu bahor, navbahor Alloh taborak va taoloni bu ulug' farmoni ham sizga bizga malol kelmaydigan holatlarda turibmiz, alhamdulillah. Maza qilib ro'zalar tutayotgan holatga kelib turibmiz. Lekin dunyoni boshqa nuqtalarda urush, taraddudlar boshlanib ketgan. Harakatlar boshlanib ketgan. Xususan shimoliy g'arbda bo'layotgan ishlar, Rossiya, Ukraina o'rtasida butun olamdagi bu bilan ota bu aytardi, tuyani shamol uchursa echkini osmonda ko'r. Geosiyosiy o'zgarishlarda birodarlar, bizga o'xshagan soda xalqlardan, mana shu Osiyoni xalqlardan foydalanmoqchi bo'ladi. Ey mu'min, gözünü katta katta açgin. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duaları böler iken Hazreti Cenabımız eyterek eller. Kafirinin kolu da oyuncak kımagin derek eller. Kafirinin kolu da oyuncak kımagin. Mu'minini bitti. Bitti hatası böledi mu'min. İş onu uçan böledi mu'min. Lek edip iş onu götürüptü. Cihat kılamız Allahu Akbar deyse iş onu götürüptü. Kolüge kukural alıp bravını. Ey mumun. Allah'ın razılığını Allah tebarek ve teala o zihni tıkkan dünyaya keltirgen atanenge bağlap koygen. Neme halal neme haram ekelliği Kur'an'da açık eğitilgen. Hadislerde manalar hemmesi cay cayda turup de hiç nerse şurup kaldırılgeni yok. Ulemalar var. Ey mumunlar. Allah'a şükür keltirip, mana unaqangi bir qaltiz vaziyatlarda o'zimizni bilib, zikrimizni qilib, Allohga bo'lgan ixlosimizni, e'timodimizni, dinimizdagi istiqomatni e'tibor bering. Istiqomat. Birodarlar, din bu shunoslik emas. Dinni bu yoqdan, islom dinini bundan o'rganib, xohlagan paytida shug'ullanib xohlagan paytda tashab qo'yib bo'lmaydi. Bunda istiqomat qiladi. Dinda istiqomat qiladi. Dinda yashaydi. Din bilan shug'ullanmaydi, din bilan yashaydi. Aytmoqchimizki, kofirning qo'lida fitna bo'lib, o'yinchoq bo'lganingdan mu'min, diningda istiqomat qilishni o'rgan. Kitoblardan, Imom Ahmadning musnadlaridan Kim tong otganda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu yuhyi va yumitu va huwa hayyul la yamutu bi yadihi al-khayr va huwa ala kulli shay'in qadir deb 100 marotaba aitsa e'tibor bering 100 marotaba aitsa Agar gunohlari dengizni ko'pigichalik bo'lsa, gunohlari ko'pigichalik dengizni ko'pigichalik bo'lsa, Allohim hammasini xatolarini, gunohlarini kechirur. O'sha kuni olamdan o'tsa jannatga kirur debdilar. Imom Ahmadning Musnad degan kitoblarda bu ma'nolar azkor kitoblarga ham kiritilgan bu hadislar. Ketida Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahi al-azim degan joyi bor. Yana shu hadisni o'zida aytadilar. Qancha gunohini bo'lsa Alloh taborak va taolo kechirur. Buni savobiga esa
şu sözünü, şu kelimeni bundan da köprak aitken adam erişişi mümkün. Kagan hiç kim yetelmeydi degene keller. La ilahe illallah. Vahdehu la şerike lehu. Lehu'l mülk ve lehu'l hamd. Yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yamutu bi yedihil khayr. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Etmahçı. Mene şunu yüz metreden aşırıp aitken adam yetişi mümkün. Bunu savabıge hiç kim yetelmeydi deyiptiler. Hazreti Amur Timur Hazretlerini şu zikirleri şu kelime iken Timur buva şunu daim özlerge destur kulu eğitip yürerek eller. 18 yılda bütün dünyanın egallagan bu adam. Bir tarihini okuyun. Ne madem açımız? Ey Allah'ım kafirni qo'lida o'yinchoq qilmagin. Fitna qilmagin. Zikringni aytib, istiqomatimizni qilib, dinimizda yurib turishimizni Allohim o'zingni bir bilib, bor bilib zikr qilib, yashash baxtini barchamizga nasib aylagin. Soniyan Hazrat Payg'ambarimizga, Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamga durud-i salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, bugun Hazret el-Buhari haklarda sohbet bo'ladi. İnşallah bu zat-ı babarakatını hayatlarını o'rganishda barchamiz uchun ilim bordir ve ibret bordir. İnşallah mana şu Hazret el-Buhari'ni hayatları, o kişinin icatları bilen tanıştırışga harakat qilamiz. Allah'ım mana şu yaxshini yo'lidan, ilmidan qolganlarimizga ham bizga ham bergin. Mana shu yaxshini Alloh taborak va taolo odobidan ilmidan hammamizga nasib etgin. Iloho mana shu yaxshini haqqi hurmati va bu kabi yaxshilarni haqqi hurmati butun olamdagi mu'minlarni, musulmonlarni panohingda asragin. Hazrat al-Buxoriy haqlarida hozir mana eshitamiz shunaqa gaplar borki İnsoniyat şu zotni yurtida tug'ilgan ekanman degan uni faxri bejiz emas. Mana hozir inshaalloh tinglaymiz buni. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli jamoat. Muhtaram prezidentimiz kuni kecha 15 aprel kuni Samarqand viloyatiga tashriflari chog'ida Imom Buxoriy yodgorlik majmuasida bo'ldilar. Davlatimiz rahbari İslam dinini rivojiga beqiyos hissa qo'shgan ulug' bobokalonlarimizning olam shumul davruqlariga mos va arzugulik qadam joylarini yangi loyihasi bilan tanishdilar. Tadbirda hozir bo'lgan oqsoqollar, ulamolar, tuman va shahar deputatlari, jamoatchilik vakillari fikrlari eshitildilar va yangi majmua qurilishi boshlanganini e'lon qildilar. Yangi yodgorlik majmuasida soni tobora oshib borayotgan milliy va xorijiy ziyoratchilar uchun barcha sharoitlar yaratiladi. Majmua tarkibiga kiruvchi masjidning ichki sahnini o'zi 2000 kvadrat metrdan oshadi. Masjidning ichki sahnini o'zi 2000 kvadratidan oshadi. 2000 kvadratdan oshadi. Ana o'tirgan joyimiz 500 bor, 500 dan sal ko'proq. Ana ikki shunga o'xshagan joydan 4 ta bitta sahnini o'zi katta ish boshlanyapti. Majmuaning 4 ta burchagiga quriladigan minoralarning balandligi 70 metrdan ziyod bo'lib, inshaalloh tez fursatlarda ulardan taraladigan ibodatga chaqiriq uzoq-uzoqlarga eshitiladigan bo'ladi. Alloh rahmat qilsin. Ustozimiz bir narsani hikoya qilib bergan edilar. Nabil, doktor Nabil Jisr degan bir odam keladi, Sovet davri bo'ladi. 53-yilni kuz payti edi deb hikoya boshlanadi. O'sha paytda Yosif Stalinni olamdan o'tgandan keyin Sovet davrining o'sha paytdagi rahbari ne tashabbuslariga ko'ra endi biz Sovet ittifoqi davlatlari qolgan davlatlar bilan muomala qilamiz deb Sovet ittifoqiga
Birinchi o'sha paytda urushdan keyingi holat endi sovet davrini. O'shanda birinchi bo'lib chet eldan mehmon kelishi. Shunda Livan parlamentini a'zosi bo'lgan Nabil, doktor Nabil Jisr degan odam keladi. Ay endi bu odam mana Sovet ittifoqiga birinchi kelgan odam, hamma buni odamni kelishiga harakat qilgan, boshqa qilgan. Bu odam tushmagur, unga Sovet davrida, Sovet yurtida yurish dasturi beriladi. Masalan, Leningradga borasiz, palon muzeyini ko'rasiz. Hop, Gorkiyga kelasiz, palon zavodni ko'rasiz, unga borasiz, uni ko'rasiz, Yaltaga kelasiz, unga borasiz, hamma dastur tuzilgan. Hop. Nabil Jisr tushmagur bitta shartni qo'yadi. Hali kelgani yo'q, o'shatdan turib xat yozadi. Sizlarning yurtinglarda deydi, O'rta Osiyoda deydi, Imom al-Buxoriy degan odam yotibdi. Shu odamni birinchi ko'rib boshlayman ziyoratni deydi. Shu 53-yilni 1953-yilda Moskovda buni ilk marotaba sovet kattalari eshitayotgan edi al-Buxoriy degan nomni. Kim o'zi? Kim? Toshkentga telefon qiladi. Toshkentda Ziyoddin Qorbobom rahmatlikni otalari Hazreti Ishon Boboxon Hazrat muftiy bo'ladilar. Ha, bizda bor shunaqa, Samarqandda yotadilar. Ha, bo'ldi, muammo yo'q. Obor kelamiz siz ziyoratga. Lekin uni ziyorat qilishni iloji yo'q. Nega? Chunki u joyni cho'chqaxonaga aylantirib qo'yganmiz. Mexanizatorlarimizni o'sha asbob-uskunalar turadigan joylarga aylantirib qo'yganmiz. Shu bilan mehmonni keladigan mehmonni orachilar orqali ayni tishga o'tishadi. Qo'ying, boringni borib ko'rganingizdan ko'ra palon joyi ko'ring tugun. Qaysar bir narsani aytadi u. Yo men al-Buxoriyni ko'rib boshlayman ziyoratni yoki bormayman deydi. Shuni o'rtasida uni Moskovga kelishi tayin bo'ladi. Va kirib keladi. Har qancha sovetni kattalari uni aynitishga, chalg'itishga harakat qilishmasin, u qaysar tushmagur chalg'imasida oxiri majbur bo'ladi. O'sha paytda Ziyoddin Qorbobomga qo'ng'iroq bo'ladi Moskovdan. 3 kun ichida o'sha cho'chqaxonalarni, axlatxonalarni nariyaqqa olib, sal odam bashara qilib shuna qilib qo'yinglar. Yo'q, 3 kun ichida uni qilib bo'lmaydi. Nima qilamiz? Birov maslahat beradi. Mehmonni deydi, kecha sob borish kerak deydi. Ziyoratga deydi. Shu tozalangan joylarni, asfalt bo'lgan joylarni o'ziga mashinani svetini tushirib turamiz. Mehmon ko'rgan bo'ladilar, ziyorat qiladilar, ziyoratdan keyin ketaveradilar, qolgan joyi ko'rmay qoladilar. Mana shu fikr ma'qul keladi. Xullas mehmonni samolyotda emas, Moskovdan poyezdda olib kelishadi. Poyezdda olib kelishining sababi 5 kunga cho'ziladi, yana muddat, tozalash muddati. Qarang, nima qilyapti xilasini. Samolyot olib kelsa, 3 soatda kelib qoladi. Poyezdi ham ataydan sekin yurg'izib olib keladi bular. Kechasi Toshkentga kelib tushadi. Mehmon. Kechirasiz, kunduzi kelib tushadi. Kunduzi kelib tushgandan keyin endi aytishadiki, endi deydi Samarqandga borish kerak. Hazrat al-Buxoriyni ziyorat qilishga Samarqandga boramiz. Ammo kechqurun kirib boramiz. Endi kunduzi kelib qoldingiz. Yana sudralib olib boradi. Xullas kechasi bir soat 10lar, 22lar deydi. Buni rivoyat qilayotgan, buni hikoya qilayotgan odam olamdan o'tib ketdilar. Nabil Jisr Sovet ittifoqini ilk martabalik mehmoni Samarqandga kelib, kechasi Imom al-Buxoriyni ziyoratgohlariga kelganlarida
Az yine kalgende aitiyet gelmiş. Keldik mi bir 50 metre 60 metre kaldı. Ya toktat depti maşinen depti. Mertebeli mihman oturgen maşin toktaydı. Kanı hazretini kabirler. Ana kabirler. İmeyleyi başladı deydi. Ama hayran Sovet kattalar. Birinci mertebeli mihman, Sovet İttifakı kegen mihman. Emeyle yürüdü. Ay mihman siz bunaka yürümeyin. Yok. Nabil Cesir kabirlerin tepesine yetip vardı. Ve uşa çökke çüşken için, uşa oturken için. Kur'an-ı Kerim'i yattan bilerekken, hatım Kur'an kılıçını başladı. Kur'an-ı Kerim'i ertelep geçe okudu. Tan atıp hemme yarışıp gitti. Şunda Sovet devri şermende buldu. Mehman etrafını karasa, hemme ya haligah var. Şu bilen taklif kırgızadı. Ayta ki, şunu Hazret Bukhari'ni dedi, kabirleri bilen op getemiz biz dedi. Örneğe tılla biremiz dedi. Giremini, turpağını, giremini, giremini ölçüp tılla biremiz. Bu cüdeyen faydalik biznes edik o Sovet devri için. Lekin ularda siyaset nihayette ciddi bo'lgan. Sovet devrini adamlar aytadı ki bu deydi biz devletimiz yakından bilesiz uruştan çıkanımız. Endi remont qilmoqchi bo'lib turdik siz kelib qoldingiz deydi. Xullas Nabil Jisr rahmatullohi alayhi sabab bo'ladilar. Sovet davri İmom al-Buxoriyni yotgan yerlarini obod qilishga majbur bo'ladi. O'shandan buyon o'sha 53-chi Nabil Jisrni kelgandan buyon undan keyin 1976 yilda Hazrat al-Buxoriyni tug'ilgan yillari yana undan keyin xullas hozirgi kunga kelib oxirgisi 1997 yilda İslam Abdug'aniyevic, marhum İslam Abdug'aniyevic Karimov tomonlaridan majmua qaytadan qurilib topshirilgan edi. Mana endi bu kishini davrlarga kelib undan ham katta, undan ham hashamatli, undan ham olam shumul katta ishlar boshlandi Hazrat al-Buxoriyda. Muhtaram jamoat, ma'lumki muhaddislar sultoni deya e'tirof etilgan İmom al-Buxoriy hazratlarining qo'lin topgan joylarini obod etilishi bejiz emas. Albatta. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini tabibi Nabaviy hadislarining sahihlarini ajratib, ulardan Qur'oni Karimdan keyingi ikkinchi ishonchli manba sanalmış. Bette ikkinchi deb yozib yuboribdilar. Qur'ondan keyin birinchi deb aytiladi. Qur'ondan keyin birinchi kitob Hazrat al-Buxoriyni Al-Jami as-Sahih asarları. Şunu Kur'an'dan kegin birinci de eytedi. Kur'an'dan kegin deydi, birinci kitap deydi. İkinci edise ulemanı açıq çıkadı unarsak. Hazret al-Buxoriy haklarda ikinci degen cümleni işletip olmasak. Hiç katta ikinci bulmagan ekeller, hiç kaysi ilimde. Hadiste hem, tarihte hem, başka adabda hem, takvada hem, zuhtta hem, hemme tamallıda. Bu Al-Jami as-Sahih'ni to'liq ismi bor. Al-Jami as-Sahih al-Muhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam va a'immaihi va ashabihi ichida 7563 ta hadis bor. Birodarlar, bu yerda bitta nozik joyi bor. Hozirgi yoshlarimiz Hazret al-Buxoriyni toplagan hadisleri hammasi rostmi? Ha, rost. Şunu Hazret Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den varid bo'lgan. Bu kişi toplab tuzup kitap qo'ygan. Deb mana shunga to'g'ridan to'g'ri amal qilishga o'tib ketyaptilar. Bu xato bu. Qaytadan aytamiz. Hazret al-Buxoriyni toplagan hadisleri ilmiy ahamiyatga ega bo'lgan tarixiy birinchi asar.
undan hukm olinadigan kitob emas. Bu narsani qo'shib aytish kerak bo'lyapti jumalarda. Bolalar o'zidan o'zi hadis kitoblarini olib, o'zidan o'zi ma'no olib, unga amal qilishni da'vo qilyapti. Bu xato bu. Shuning uchun birodarlar, Hazrat al-Buxoriyni al-Jami as-Sahih asarlari haqida gap ketganda bu narsani qo'shib aytishga majburmiz. Bu asarning ichida 7563 ta hadis bor. Muhtaram azizlar, Hazrat al-Buxoriy al-Jami as-Sahih asarlardan tashqari tarixi ahamiyatga ega bo'lgan asarlardan ham yozganlar. Birinchi asarlari Al-Qadoya as-Sahaba wat-Tabi'in. Mana shu birinchi asarlari. Biz ko'rgan manbalarda Al-Qadoya as-Sahaba wat-Tabi'in sahobalarning, tabi'inlarning hayotlariga oid bo'lgan tarix. Bu nimaga kerak bu? Sahobalarni, tabi'inlarni hayoti mu'minlarga nimaga kerak, birodarlar? Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan vahiy, uni rivoyat qilgan sahobalar. Bir. Hazrati Payg'ambarimizdan sodir bo'lgan so'zlar, hadislar, hadis muboraklar yoki ish harakatlar. 2. Payg'ambarimiz bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni naql qilayotgan zotlar. Endi qiziq joyini qara. Mana shu 3ta muhim masalalarni rivoyat qilayotgan odamlarni ismi kim? Birinchisi. Uni otasi kim? Ikkinchisi. Uni bobosi kim? Uchinchisi. U qayerda tug'ilgan, qaysi joyda o'lgan? Bu 4-tinchisi. Bu umrida yolg'on gapirmaganmi? Mutahamlik qilmaganmi? Bu 5-tinchisi. Yolg'onlik guvohlik mana shu darajada oydinlik kiritib, bu zoti bobarakot sahobalarni, tobiinlarni, eng ishonchli vakillarni to'plab tuzib asar yozganlar. Qiziq joylarni eshiting. Ulamo aytadi. Hazrat al-Buxoriy asarlarini takrorlash uchun, u odamni mehnatini takror qilish uchun bittasi al-Jami as-Sahih asarlari haqida gap ketadi. 12 yilda yozgan ekanlar bu asarni, al-Jami as-Sahihni. 12 yilda yozgan ekanlar. Bir kitobda 16 yilda o'qidik. Xullas, ulamo aytadi. Hazrat al-Buxoriyni al-Jami as-Sahih asarlarini 16 yil, 12 yilda yozgan asarlarini kelinglar, hozir mana shu 2021 yil bir qaytaramiz deb 50 ta odam, 50 ta ulamo, 50 ta ulamo hozirgi zamonani vositalarini aralashtirib, samolyotdan foydalansin, telefondan foydalansin, fax, email, sms hammasidan foydalansin. Foydalangan taqdirda 50 ta ulamoga bu kitobni qayta yozish uchun 200 yillik vaqt kerak ekan, 200 yil vaqt kerak ekan. Qanaqa yozgan bu odamni? Qachon yeb ichgan bu odam? Qachon uxlagan bu odam? Hazrat al-Buxoriy juda ko'p uzoq yashamaganlar. Hazrat al-Buxoriy 870 yilda tavallud bo'lgan ekanlar. Hazratni to'la ismlari: Abu Abdulloh, Muhammad, Ibn Abul Hasan, Ismoil, Ibn Ibrohim, Ibn Mug'ira, Ibn Bardizba, Jofi, Al-Ahnaf, Al-Buxoriy hazratlari bo'ladilar. Mana shu 9 ta nomlarini hammasini tarixi bor. Abu Abdulloh kunyalari, laqablari, Muhammad otalarini qo'ygan ismlari, Ibn Abul Hasan Ismoil, Abul Hasan Ismoil otalari 34 yoshlarda olamdan o'tgan ekan otalari. Bilmadim, ko'richaydan o'tganmilar, boshqa kasaldanmi, yosh olamdan o'tgan ekanlar. Hazrat al-Buxoriy otalari olamdan o'tganlarida onalarining qo'llarida 8 oylik qolgan ekanlar. Ota o'tyatib bolasiga vasiyat qilyapti, ayoliga tayinlayapti, Imom Buxoriyni onalarga tayinlayapti. Muhammadni faqat ilm o'qitasiz Muhammadga deb olamdan o'tadilar. Ona Hazrat al-Buxoriyni onalari erlardan keyin yetimlarni, bitta akalari bo'ladi.
Haligi ikkita o'g'ilni ta'limi, tarbiyasi, parvarishi bilan shug'ullana boshlaydilar. Aksiga olib, tug'ilgan Muhammad 8 oylik chaqaloqni ko'zi yaxshi ko'rmasdi. Qarang, dunyoda ona bechora ya qanaqa bo'ldi? Erim rahmatlik bunga ilm bergin degan edilar. Bu chaqaloqni ko'zi yaxshi ko'rmayapti-ku. Kechalari bilan bedor bo'lib ibodat qilib, kunlari bilan kunduzlari roza tutib Allohdan so'rab 40 kun deganda Hazrati Iso alayhi salatu vasallam onaning tushiga kirgan ekanlar. Hazrat al-Buxoriyni onalarining tushlariga kirgan ekanlar Iso alayhi salam. Hazrat al-Buxoriyni ko'zlarini silab, "Ey ona, duolaringizni Alloh ijobat etdi. O'g'lingizni ko'ziga Allohim shifo berdi" deb ketgan ekanlar. O'shandan keyin Hazrat al-Buxoriyni ko'zlarida muammo bo'lmagan ekan. Ey birodarlar, Hazrat al-Buxoriyni al-Buxoriy qilgan zot onalari ekan. Abu Abdulloh kunyalari, Muhammad o'zlariga qo'yilgan ism, Abul Hasan Ismoil otalarini ismlari. Ibn Ibrohim, ana mashi Ibrohim ibn Mug'ira haqlaridan. Ibrohim ibn Mug'ira o'sha zamondagi Buxoro viloyatida juda katta bir boy badavlat inson ekan bu odam. Ibrohim ibn Mug'irani bir gaplarini keltirgan ulamo. Hazrati Buxoriyni dodalari aytibdi o'limlardan oldin. Alhamdulillah. Shuncha mol dunyo topdim. Lekin alhamdulillah shuncha topgan mol dunyoyimni ichidan bitta ham bir dirhamini ham shubhaligini bilmayman dedilar. Shunda men o'zimni juda ham kichkina odam ekanligimni bilib qoldim degan. Betagi gap. Ma'lumingiz kim Hazrat al-Buxoriyni bobolari Ibrohim ibn Mug'ira, ya'ni Mug'ira ibn Bardizbani o'g'li. Bu odam katta tijoratchi, katta bir boy badavlat odam ekan. Aytayaptiki, bu odam bir dirhamini ham molimni ichidan bir dirhamini ham shubhaligini bilmayman. Hammasini halol topganman. Birodarlar, Hazrat al-Buxoriy bo'lishlariga bobolarini halolliklari, otalarini taqvolari sabab bo'lgan ekan. Hazrat payg'ambarimizning hadislarida "Man batta'a bihi amaluhu lam yusra' bihi nasabuhu" kimning amali past bo'lsa, nasli nasabi baland bo'lmaydi. Va birodarlar, bizdan al-Buxoriylarni yana chiqishi uchun, at-Tirmiziylarni yana chiqishi uchun bizda halollik bo'lish kerak ekan, to'g'rilik bo'lish kerak ekan. Ibrohim ibn Mug'ira, Mug'ira ibn Bardizbani o'g'illari, Mug'ira ibn Bardizba degani o'sha paytdagi Buxoro voliysi ekanlar. Masalan, Buxoro viloyatining hokimi ekanlar. U kishining otalari Bardizba, keyingi otlari Ahnaf. Ana shu Bardizba haqlarida Hazrat al-Buxoriyni 5-chi bobolari haqida ketyapti gap. Bardizba degani fors tilida dehqon degani ekan. Dehqon. Bu zot avvalida Zardushtiy ekanlar. Yamandan kelgan Ju'uf qabilasidan kelgan u odamni ismlarini ham yozilgan degan bir kitoblar bor. U kitobni biz ko'rmadik, odamning ismini biz bilmaymiz. Yamandan kelgan Ju'uf qabilasini vakilidan bu odam islomni qabul qilgan ekanlar. E'tibor bering. Yamandan kelgan Ju'uf qabilasidan kelgan odamlardan islomni qabul qilgan ekanlar. Otlari Bardizbami? Ahnaf deb o'zgartirgan ekanlar. Ahnaf degani yakka xudoga sig'inuvchi degani. Shu kishi Al-Ju'fi degan laqabni oladilar. Al-Ju'fi arablar aytadi, ko'ryapsizlarmi, Ju'fi deyapti. Demak, Ju'uf Yamandagi qabilaning nomi. Imom Buxoriy arablardan degan da'volar bor. Bu xato bu. Qo'yinchi.
Hazreti Al-Bukhari hazretlerini nesli nesepleri malum, tuğulgen joyları malum. Bu kişi 810 yılda tuğulgen ekeller. Tuğulgen joylar hakkında ikide mülahaza var. Bittesi hazırki Karakol tümenini Poykent degen joyda degen. İkincisi hazırki Bukhara vilayetini Bukhara şehride degen. Ramazondan keyingi oyda tug'ilgan ekanlar, Shavvol oydan ekan. Bir kitobda 13-kunchi kuni deb o'qidik. Hazratim Shayxim rahmatulloh alayhining kitoblarida Shavvol oydan 13 kun qolganda deb yozganlar. Har ikkita talqinida ham 6 kunga farq qiladi. Xullas Hazrat al-Bukhari 810-yilda tug'ilgan ekanlar, Shavvol oyining 13-kunchi kuni Cuma günü, namaz Cuma'dan kegin tuğulgen ekeller, 870 yılı, Ramazan'ın 28. günü, çarşamba günü, ertelep çoşkak peyti de, hazırgi Xartang, oşa çelek kışlağı da, karındaşlarınki de alamdan ötgen ekeller. Umumi umurları 59 yılı 8 ayını teşkil etgen eken. Hazret al-Bukhari 59 yılı 8 ay yaşayana geldi. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde merhamet etediler. Nadarallahu imra'en semi'a makaleti feva'aha feballagahu kema semi'ahu. Hazret Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet etediler. Meni so'zlarimni eshitib uni kamaytirmasdan to'laligicha meni so'zlarimni eshitib ixlos etib yodlab uni to'laligicha tarqatayotganni Allohim rizqlantirgin deb duo qilgan ekanlar. O'shandan buyon hadisni yodlagan, hadisga ixlos qilgan onu insoniyatga yetkizmoqchi bo'lgan zotlarni barakotlari, ularni ulug'vorliklarini sababi payg'ambarimizni duolarida ekan. Payg'ambarimiz duo qilib ketgan ekanlar. Shu hadislarni yodlab, ixlos qilib, bunga amal qilib, shuni to'laligicha aytganni Alloh rizqlantirgin. Bu büyük zat Mağara-un Nahr'ın en köhne ve güzel şehirlerden bulmuş Buhara-i Şerif'te Hicri 194. yıl Ramazan ayının 13. senesinde Cuma günü tevallüt taptılar. Muhterem azizler, bette Ramazan'ın 13. günü depem yazı yaptı. Şevval'ın 13. günü yem depem yazı yaptı. Bitti gap. Ramazonda tug'ilgan ekanlar, Shavvolda tug'ilgan ekanlar, yoki Rajabda tug'ilgan ekanlar, Shavvonda tug'ilgan ekanlar degan tortishuvni qilganni keragi yo'q. Bir odamlarga hayronsiz. Kerakmas narsani tortishadi, kerakmas, foydasi yo'q. Shu bittasi foydasiz tortishlardan bittasi tarix hisoblanadi. Foydasiz tortishlardan bittasi tarix. Onu eğer doğrusunu topganın takdirinde hiç neresi fayda topmaysan. Hata kıgan vaktinde hiç neresi zarar kımaysan. Şunun için o neresi tartışılmaydı. Mesela biz eytemiz ki Şevval ayının 13. günü deyip okudu gidip eyti oturumuz. Bette yazı yaptı ki 13. Ramazan. Braderler şunun için bu neki vakiyeler hakkında bahs kılınmaz iken. İmam al-Bukhari güzel hulqlik, hamma yoqtiradigan odam bo'lganlar. Muhammad ibn Abu Hatimni aytishlaricha İmam Bukhari bunday deganlar. G'ibatning haromligini bilganimdan buyon birer kishini g'ibat qilmadim. Qaytadan o'qiyman. G'ibatni haromligini bilganimdan buyon biror kishini g'ibat qilmadim. Mana yetti yarim soat, bir soat gapiriladi g'ibatni haromligi.
Ayet geçirsek, hareket falan memleketken değil. Az neme işte o değil hazır. Az yarım saat damla neme de gelin, braderler. Bu adamlar işken nersesini mahkem işlegeneken, ihlas kılıp emel kıyeneken. Daima Kur'an-ı Kerim'ni tilavat kılardılar. Allah Tebarek ve Teala'ya duaları icabet idi. Hazret el-Buhari hazretleri özlerden ülken ilmi miras kaldırdılar. Yaş bulatırıp dünyaya meşhur eserlerini yazdılar. Hatip Bagdadi hazret eytediler. 18 yaşki yetkenimde sahabe ve tabi'inlerinin mesele ve kavullerini tasnif kıla başladım. O şefeyde kitab-ı et-tarihinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin kabirleri yanında aydın keçelerde tasnif etken ben. Malumunuz kim? Hazret el-Buhari cüde yaş peytlerde 9-10 yaşar peytlerde üyden ilim ahtarış maksadı da çıkıp gitgeller. O şenden kegin o şe 9 yaşlarda çıkıp gitgellerçe 40 yıldan aşık yürgene geldiler. 40 yıldan aşık yürgene geldiler. İlimizle. 40 yıldan aşık yürgene geldiler. İlimizle. Muhterem cemaat. Allah tebarek ve teala özünün kelamı da şundayı merhamet kıladı. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله تبارك وتعالى sizlerden iman keltirgen ve ilim ata etilgen zatlarının belen derecege mertebelerge kotarur. Muhteremezler. Hakimler eytedi ki mana şu ayetini tafsirde quyidagi malumatlarını bergen. İlim ciddi, ilim ciddi bir gevher ki Allah tebarek ve teala o gevherini kayırge cöyleştirişini bendesige malum etmegen degen geplerini yazgen. Huddi zerger gevherini her temirini üstüge ornatmegen degen fikrini yazgen. Şuna kadar şeyre etken. Hakikatte zergerler, braderler. Mana shu qimmat toshlarni hamma temir ushlab tura olmas ekan. O'sha platina degan, tillo degan, kumush degan narsalar ushlab turar ekan, oddiy temirlar ushlab tura olmas ekan. Xuddi temir gavharni ushlab tura olmagandek, oddiy jism, oddiy odam ilmni ko'tara olmas ekan. O'sha Alloh taborak va taolo ularni shu o'zini qudrati ilohiyasi bilan yaratib o'shanga yarasha ilm bergan. Dar haqiqat Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayhini butun islom olami amir al-mu'minin fil hadis. Hadis ilmida mu'minlarning amiri, shayxul islom, musulmonlarning ustozi kabi unvonlari bilan taniydilar. Butun yer yuzida shunaqa deydi bu odam. Imomi dunyo deydi. Dünyanın imamı deydi. Hakimler aytadı. Her ummalar var, her dingizler var. Ular sahillerge egedirler. Hazreti el-Buhari'ye verilgen ilim şu derecede idi ki o kişi sahilsiz umman ediler degen gaplarını gapirgan. Hamma dengizni qirg'og'i var. Hazret el-Buhari'nin ilimlerini kırgağı yok eken. Büyük müştehid alim İmam Ahmed bin Hanbel İmam el-Buhari hakları da. Hurasan'dan Muhammed İbni İsmail'de kişi çıkmagan degenler. Hurasan'dan buna kadar adam çıkmagan. Buna kadar uluğ, buna kadar aziz. Başka çıkmagan degen fikrini aytgan ekanlar İmam Ahmed bin Hanbel. Musa ibn Harun el-Hammal aytadilar.
Menimcha islom ahli barchasi to'planib Muhammad ibn Ismoilga o'xshagan yana bir kishini yetishtirishmoqchi bo'lsa, eplay olmaydi, deb ketishgan ekan. Shunaqa odamni bir chiqaramiz, shunaqa odamni bir tashkil qilamiz, yoshligidan o'qitib Imom Buxoriydagi qilamiz deb hamma uringan taqdirda eplanmas ekan. Bitta shunaqa holat bo'lgan ekan. Jon birodar, buni olib qo'ya qoling. Salim ibn Mujohid aytadilar, 60 yildan beri Muhammad ibn Ismoildan ko'ra faqihroq, parhezkorroq va dunyoda zohidroq odamni ko'rmadim. Bunaqa parhezkor odamni, bunaqa zohid odamni, bunaqa taqvodor odamni ko'rmadim. Imom Buxoriyning yana bir zamondoshlari Yahyo ibn Ja'far aytadilar. Bu odam bilan ancha gaplar bor. Agar qudratim yetsa Muhammad ibn Ismoil Buxoriyning umrining ziyoda qilar edim. Mening o'limim bir kishining o'limi bo'ladi. Muhammad ibn Ismoilning o'limi ilmning o'limi bo'ladi degan ekanlar. Qani shu odam agar qo'limdan kelsa umrimni shunga berardim. Menku o'lsam bitta oddiy odam o'ladi. Bunaqa odam o'lsa olim o'ladi. Degan ekanlar. Hech esimdan chiqmaydi. Keyinchalik ham kitobda ko'rdik. Hozirgi Suriyada endi hozir shu odam bormilar, yo'qmilar, shu odammi bor ekanlarini bir 3 yil oldin, 4 yil oldin eshitgan edik. Mahmud At-Tabba degan bir doktor o'g'lim, suriyalik. Abu Iso at-Tirmiziy haqlarida nomlarini yozib turib, Ad-Darir degan bitta nomni yozgan bu odam. Xullas, men ustozdan so'rayapman. Ustoz, Muhammad ibn Iso Abu Iso at-Tirmiziyni nomlarida Ad-Darir. Ad-Darir degani invalid degani. Ad-Darir degani invalid degani. Majruh degani. Unaqa nom yo'q edi shekilli. Bu odam tuppa tuzuk odam edilar shekilli. Desak, Hazrat Ustoz rahmatlik aytgan edilar. Yo, Muhammad ibn Abu Iso at-Tirmiziy to'la qonlik, sog'lom, chiroyli odam bo'lganlar. Bu odamni Darir deb atalishiga sabab Hazrat al-Buxoriyni o'lishlari, o'limlari sabab bo'lgan deb qoldilar. Ya'ni ustozlari 870-yilda o'tganlar Hazrat al-Buxoriy, hozir aytib o'tiribmiz. O'sha ustozlari o'tganlardan keyin yig'lovrib ko'r bo'lib qolgan ekanlar Abu Iso at-Tirmiziy. Shuning uchun bu kishini ko'r deb aytar ekan. Birodarlar, Hazrat al-Buxoriyni o'zini zamonlarida ham, hozir ham, bundan keyin ham ulug'lanadilar. Allohim mana shu zotlarni yo'llaridan bergin, mana shu zotlarni ilmlaridan bergin, mana shu zotlarni to'plab bizga qoldirgan meroslarini pishiq puxta qilib o'qib o'rganib, unga amal qilish baxtini Allohim barchamizga nasib aylagin. Hazrat al-Buxoriyni unutishni iloji yo'q, birodarlar. Har ikkita gapni birida, har uchta gapni birida Hazrat al-Buxoriyni nomlari kelaveradi. Rivoyat qilgan hadisni rivoyat qilgan zotlar, hadisni rivoyat qilgan qilingan kitoblar, albatta Hazrat al-Buxoriyni nomlari zikr etiladi. Allohu tabarak va taolo pul zoti bo barakot yotgan yerlarini ruhi rayhon jannati naim etsin. Allohim ul zoti bo barakotni ma'lumot ilmlaridan barchamizga nasib aylasin. Bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh.